Nimadir bezovta qilyaptimi siz? Hozir holatingiz yaxshimi? Yo'q, yaxshi hozir. Siz yaxshi. Katta rahmat sizga. Salomat bo'ling. Dunyo turgan farzandlar Salomat ro'yxatini ko'ring. Hop. Qaranglar, birinchi sutka mobaynida mana shu kislorod ozgina turish kerak bo'ladi, chunki katta og'ir operatsiya paytida yurak o'pka o'rniga apparat ishlagan. O'sha paytda ozgina o'pka yallig'lanib qoladi. O'shaning uchun birinchi sutkada kislorod past qilib yoqib qo'yamiz. 1-2 litrni ko'rsatkichi bor. Keyingi masala srazu masalan bir kosa yoki to'yib ovqat yeyish mumkin emas birinchi sutkada, chunki narkotik moddalar operatsiya paytida narkoz berilgan, chunki ichakdan faoliyat susaygan bo'ladi. O'shanda ovqatni birato'la bir kosa yeganda yaxshi hazm bo'lmasligi mumkin. Keyinchalik masalan har soatda mana ikkita qo'lingizni ko'kragingizga qo'yasiz, ikkita qo'lingizni ko'ksingizga qo'yasiz. Mana shunaqa qilib yelkani orqasiga qo'yib, o'zingiz o'tirishga yordam bering. O'zingiz o'tiring, mana shunaqa o'tkaziladi. Qo'lga tayanish mumkin emas, qo'l bilan tortib ko'tarish mumkin emas, suyak o'ynab qoladi-da. Keyin ikkita tirsagingizni ushlaysiz, ikkita tirsakni ushlaysiz. Har soatda mana shunaqa o'tkazib, yo'taling yaxshilab, mana shunaqa yo'taltirish kerak bo'ladi. Yo'taling. Keyin nafas gimnastikalari deydi. Mana kopta o'yini yoki sharlarni puflash kerak bo'ladi. Yotganda ham xuddi shunaqa, mana shunaqa sekin yoting. Ikkita qo'l yelkalarni tagidan qo'yib yotqizish kerak bo'ladi. Chunki biz po'stinni kesganimizdan keyin ozgina po'stinni o'ynab qolishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, har soatda mana shu 5-6 marta kopta uflash kerak bo'ladi. Koptani oxirini yaxshilab uflasa, o'pkalar ham yoziladi. Chunki operatsiya paytida o'pka ishlamay turgan payti ham bo'lgan, chunki yurakning o'rniga apparat ishlagan, yurakning ichidagi trombozni tozalab tashlaganmiz. Dori-darmon masalalarini hammasini men hozir bitta ro'yxat qilib beraman. Shu vaqti bilan dorilarni berish kerak bo'ladi. Sizga eng nima joyi operatsiya paytida so'lak bezi funksiyasi to'xtatadigan ukol ham qilingan bo'ladi. Shuning uchun tibbiy chanqash belgilari paydo bo'ladi. Suvni birdaniga ko'p berish mumkin emas. 1,5 litrdan oshmasligi kerak bo'ladi. Osilga boy taomlarni ertadan boshlab iste'mol qilish kerak. Ya'ni tvorog, tuxum, baliq yoki o'sha yog'da qo'rilmagan, masalan, bug'da pishirilgan qiymali ovqatlar, kotlet, galopsi shunaqa narsalarni berish mumkin bo'ladi ertadan boshlab. Keyin peshobga qarab turishingiz kerak bo'ladi. Yurak yaxshi ishlab tursa, peshob ham vaqtida bo'lishi kerak bo'ladi. Agarda kun mobaynida peshob yaxshi kelmagan bo'lsa, bizani yoki navbat shifokorni chaqirishingiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda, ya'ni bemor bilan muloqot qilganingizda, masalan, qansiramasdan, yuzda muzdek ter bosmasdan, siz bilan gaplashayotganda odatdagidek har doimgidek gap muloqotda bo'lishlari kerak bo'ladi. Agarda siz bilan gaplashayotganda qayerda yotganlarni bilmay qolsalar yoki alahsirash belgilari kuchayadigan bo'lsa, qo'llarni ushlaganingizda, badanlarni terlarini ushlaganingizda agarda muzdek ter bosgan yoki temperatura balandligi belgilar bo'ladigan bo'lsa, unda navbat shifokorni chaqirishingiz kerak bo'ladi. Eng nozik joyi shu birinchi sutkadan o'tayotganda organizm adaptatsiya moslashish bo'ladi. O'sha paytida ehtiyotkorlik bo'lib turish kerak bo'ladi. Asosan shu bizda birinchi kuni bemorlarimiz yaqinlari va o'sha qaruvchi, ya'ni kuzatib boruvchi insonga muhtoj bo'ladi birinchi kuni shu. Eng ahamiyatlisi suyaklarni o'ynatib qo'ymasdan birinchi kuni yordamga yotqizib o'tkazishga yordam berishingiz kerak.